Navoiy davlat universitetida boshlang'ich ta'lim metodologiyasi, muammo, tadqiqot va yechimlar mavzusida Respublika ilmiy-amaliy anjumani tashkil etildi. Anjumanda boshlang'ich ta'limni modernizatsiya qilish, o'qituvchi malakasini oshirish hamda ta'lim sifatini yaxshilashga qaratilgan masalalar muhokama etildi. Dastlab shu haqida. Bugungi kunda boshlang'ich ta'lim tizimini takomillashtirish, innovatsion pedagogik metodlarni joriy etish va o'quvchilar kompetensiyasini rivojlantirish ta'lim sohasining eng dolzarb masalalaridan biridir. Shu munosabat bilan Navoiy davlat universitetida tashkil etilgan boshlang'ich ta'lim metodologiyasi, muammo, tadqiqot, yechimlar Respublika ilmiy-amaliy anjumani ushbu yo'nalishdagi ilmiy izlanishlar va amaliy tajribalarni birlashtirishga xizmat qildi. Anjumanga kelgan har bir o'qituvchi bu yerdagi Navoiy davlat universitetidagi, qolaversa respublikadagi oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilaridan o'zlariga kerakli bo'lgan tajribani oladi. O'sha olgan tajribalarini umumta'lim maktablarida borib bevosita amaliyotda tatbiq etadi. Bu tatbiq etish natijasida boshlang'ich sinflardagi o'quv jarayoni, ta'lim sifatining oshishiga erishiladi. Qolaversa ishtirok etgan o'qituvchilarimiz umumta'lim maktablariga borgandan keyin jamoasiga ham bu tajribalarni yetkazib, jamoada ham mana shunaqangi konferensiyalarni o'tkazilayotgan anjumanlarni bevosita o'sha o'rni bor ekanligi seziladi. O'qituvchilar bundan keyingi anjumanlarga ham o'zlarida bir ishonch topib ishtirok etishi ko'payadi deb o'ylayman. Respublika ilmiy-amaliy anjumani boshlang'ich ta'lim sohasidagi dolzarb masalalarni chuqur tahlil qilish, ilmiy tadqiqot natijalarini muhokama qilish hamda ta'lim jarayonini takomillashtirishga qaratilgan. Asosiy maqsad zamonaviy pedagogik metodlar, o'quv dasturlari, innovatsion yondashuvlar va boshlang'ich sinflarda o'quvchilarning kompetensiyalarini shakllantirish bo'yicha ilg'or tajribalarni birlashtirish. Barcha ta'lim muassasalarida boshlang'ich ta'lim qanchalik mukammal bo'ladigan bo'lsa, bu mana shu farzandlarimizni kelajakda yetuk kadrlar bo'lishini ta'minlab beradi. Anjumanda ishtirok etayotgan talabalarimiz kelajakda haqiqiy mana shu sohani fidoyi insonlari bo'lishiga biz ishonamiz. Muhtaram prezidentimiz tomonidan ta'lim tizimiga berilayotgan alohida e'tibor yangi O'zbekistonni kelajakda barcha rivojlangan mamlakatlar qatoridan o'rin olishiga ishonadi. Mazkur anjuman boshlang'ich ta'limni modernizatsiya qilish, o'qituvchi malakasini oshirish hamda ta'lim sifatini yaxshilashda katta ahamiyatga ega. Tadbir orqali yangi pedagogik g'oyalar, ilmiy xulosalar va amaliy tavsiyalar keng jamoatchilikka taqdim etildi.